Yo, hamma salom, do'stlar. Sizlar bilan men Drake Minecraft. Короче, bolalar, bizza bugun Minecraftda, короче, arvoh parkurini o'tamiz. Shunaqa deb yozgan orqamda. Короче, video boshlanish oldin sizlar kanalga obuna bo'lib va videomizga like bosinglar. Bizza tezroq 2000 ta bo'laylik. Nima bo'lyapti? Tezroq deyin to'g'rilashlar, obuna bo'linglar. Mana comeback, короче, video bosh. Okey, короче, dedi, mana boshlab olamiz. Короче, tekstur paklarini qo'shganman. Xo'sh, okey, level 1. Okey, let's go. Ну, hamma bilgandek, birinchisi juda doim oddiy va tez bo'ladi. Okey, yaxshi, level 2. Ye! Nega menga bunaqa effekt berdi? What the? Okey, mayli, ikkinchi level. Voy, esimdan chiqibdi yana. Okey, mayli. Okey, mayli. Oppa, let's go, let's go. Mana tushib oldik. Endi esa bu yerga. Okey. Mana. Hu, bo'ldi. Ye. Effekt tugasin keyin. A, bo'ldi, tugadi. Let's go, let's go. Давай, давай, давай. Mana tepaga chiqamiz avvalda. Okey. Hozir level 2 damiz biza. What the? Yo! Yaxshi. Yaxshi. Ozgina qotdi. Ozgina qotdi. Okey. Mana chiqib olamiz. Okey. Okey. Короче, videoga like bosinglar, bo'ldi, zo'r bo'ladi. Aha, bo'ldi. Ikki marta bosilmadi-yu. Okey, bu yergacha zo'r ketamiz. Let's go, bo'ldi. O'tdim bir amallab. Let's go. Level 3. Lekin ozgina qiyin ekan. Mayli. Level 3. Aa, bu yerdan o'tdik. Bu yerdan ham, xo'sh, tepaga chiqar ekanmiz. Okey. Xo'sh, chiqamiz. Yema, bu yerda yo'l bor ekan. Okey, sakradik. Buning ichida hech narsa yo'q. Buning ichida esa золотой medal. Oltin medal. Bizga hozircha вообще medal emas. What, bu qanaqa? Okey. U yerga sakrashimiz kerak. Bu qanaqa edi? Ha, bo'ldi. Hayron, oldinga yurmayapman. Let's go, level 4. What the? Bu qanaqa? Ha, tez effekti berilgan ekan. Okey, tushundim. Endi bo'lsam tez o'tishga harakat qilaman. Ay, nimaga? Bir chetiga sakradimi? Bir chetiga sakradim. Mana bunaqa qilib o'tamiz. Ya. Ataylab qiladimi bular? Okey, mayli. Xo'sh, level 4 va bu sakramadi endi. Level 4, 4 minut video. Okey. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi demoqchi edim, чё-то yaxshiga o'xshamaydi lekin hozir. Bolalar ozgina qiyin ekan. Shuning uchun mana bunaqasiga o'tamiz. Da. A few moments later. Xo'sh, короче, bo'lib mana o'tib oldim bir amallab, unday bunday qilib. Endi bo'lsa sak sak. Ha. E, parkuringga seni bir amallab o'tib oldim. Okey, mayli. Qani, ozgina qoldi. Let's go. O'tib oldik. Bu yog'i muammo emas. Da, muammo emas dedim. Muammo bo'lmaydi. Oy, ozgina qoldi yiqilib ketishimga. Level 5. Iya. Mayli, zasa o'tib oldik. To'rdan bir amallab o'tib oldik. Endi esa bundan o'tamiz. Okey. Okey. Let's go. Нормальный, нормальный, нормальный. Okey, mana bu yer qanaqa? Ye. Mana shunaqasiga o'tish kerak. Qani? Let's go. Tek men speedman, men speedman. Men zo'rman, men speedman. Yo, men speed ekanman, zo'r ekanman. Okey, endi bo'lsa mana bu yerdan o'tamiz. Ozgina. I cannot. Ketdik. Okey, mayli. Shuncha o'tib ketamiz bizlarga farqi bor ekan. Farqi yo'q demoqchi edim. Agar kim hoziroq like bosib, kanalga obuna bo'lgan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'ling. O'zini kontentimizning rivoji o'sadi. Motivatsiyam ko'payib, yana video aytaman. Ular chiqaraymi, bolalar? Serial chiqaraymi? Seriali degan narsada. Okey. Нормальный bola, хорош. To'xta. Qanday sizga men bu yerdan chiqaman yoki mana bu chetdan chiqamanmi? Nima deb yozgan? Fuh, hu, hu, hu deb. Da, to'ppa to'g'ri, mayli. Mana bu yerdan chiqamizmi? Qanaqa parkur bu? Endi mana shu yerdan chiqar ekanmiz. Endi bo'lsa bizga mana bu kerak bo'ladi, lyuk. Da, mana shunaqa chiqamiz. Keyin mana bunaqasiga, mana bunaqa. Okey. Let's go. Bizada level 7. Endi esa bu yerga o'tib bunday qilamiz va yana narvondan chiqish kerak ekan. Buni ay, вообще oson. Okey, mana chiqdik. Не то bo'lyapti. Okey. Aa, lyukni ochish kerak ekan. Aa, Okey, qani, mana bu yerdan chiqamiz. Mana bu yerdan. O, bo'ldi, shunday. Eshik. Da, mana bunaqasiga chiqaman. Endi esa bu yerga tushaman. Bu yerni ochib sakrayman. Voy, kallamga qoldi. Теневая сфера. Tushunmadim. Buni ichiga solib qo'yamiz. Xo'sh, okey. Okey. Aha, to'xta, endi bu yerdan biz mana yerda blok bor ekan. Xo'sh. Yaxshi, slime bloklar bilan birga tushamiz. What, nima bo'ldi? Voy! Nima bo'ldi hozir? Voy, jinni, yana boshqatdan chiqishga to'g'ri kelyapti endi. Okey, mayli, bizlarga cho'p emas. Tezroq, tezroq, tezroq. Speedrundik, короче. Aha. Aha. Ya. Na. Let's go. O'tib oldim. Endi ha, bu yerda bitta ekanda, da, bo'ldi. Mana bu yerga bitta sakraymiz, ha. Mana bu yerga bitta sakraymiz, ha. Yo'q, hali sakramaymiz. What the? Why down nima bu? Juda qiziq. Mayli, mayli, o'tamiz. Xo'sh, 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 shoshilyapman-da. Yo'q, shoshilmasdan спокойно o'tamiz. Okey, boshlanishi yaxshi deb o'ylagan edim. Ye, bolalar, bir amallab kelib oldim-u. Bolalar, agar videoni ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, shu videoni tagiga 50 ta like yig'inglar va bo'lib chiqadi.